Janob mer, короче, ana u yerda qanaqadir kallalar turibdi. Qanaqadir skeletlar turibdi. Ha, nima deysan, житель? Ana u yerda qanaqadir skeletlar turibdi. Ha, hozir Rafiya chaqiraman, xo'pmi? Xo'pmi, житель? Ha, xo'p, xo'p, janob mer. Voy, ertalabdan kim telefon qilyapti? Qayerda edi telefonim? What the heck? Qayerda edim? Sandiqchadan. Ha, bo'ldi, topdim. Alo. Ha, Rafiya, qayerdasan? Tez-tez kel bu yoqqa. Ha, janob mer, sizmidingiz? Albatta, albatta. Haliyam turmadingmi? Ha, hali turganim yo'q. Ha, tez-tez kel, iltimos. Okey, hozir ketyapman, yo'ldaman. Ha, eshigingiz tagidami? Ha, kir unda. Voy, yomg'ir yog'ayotgan ekan-u. Ha, ha, bo'pti. Ha, bu. Assalomu alaykum, janob mer. Ha, nima gap, Rafiya? Yaxshimisan, zo'rlari yaxshimi? Albatta, nima gap? Ha, короче, alo, bitta житель bor-ku, qishloqni chekkasida yashaydi. Xo'p, xo'p. Ha, o'sha житель o'zi o'rmonda ana daraxt chopgani boribdi. Ha, bitta joyda skeletlarni kallalari turgan ekan. O'shalarni bitta ko'rib kelish kerak. E, man anam qo'rqaman. Ha, mayli, pul beraman. Kartaga pul tashlab beraman. E, pul qiziqtirmaydi. Man hozir, man bilasizmi, o'lib ketishim mumkin. Yo, barcha barchaga salom, obunachilar. Короче, sizlar bilan o'sha Rafa Minecraft, obunachilar. Ovozim o'zgarganiga e'tibor bermaysizlar, obunachilar. Shamollaganman. Короче, e, житель san, men uyda nima qilyapsan? Men bitta uy, bitta житель uyida o'tirgan ekan. Ha, mayli, mayli. Короче, ovozim o'zgarib qolgan ozgincha, obunachilar. O'shanga e'tibor bermaysizlar, короче. Men, короче, man polizlarni yig'ishtirib kelaman. Ha, bilasan, uchta poliz yig'ishtirishing kerak. Yo, hazillashdim, ikkita. Shunaqa deydi, qayerda tushdi? Ha, adashib ketdim-da. Okey, men короче, obunachilar, короче, videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Salom, житель. Ha, bo'ldi, ketib qoldi, ketib qoldi, ketib qoldi. What the fuck, bittasini yeyishim kerak edi. Такой себе olamiz. Oh, okey, bo'ldi, ketdik. Okey, o'zim polizimni yig'ishtiraman birinchi bo'lib. Obunachilar, короче, menda bitta g'oya bor. Bitta hozir, короче, hozir shu daraxt chopib kelaman. O'shanda, o, yomg'ir to'xtab. Daraxt chopib kelaman, o'shanda bir bilasizlar, obunachilar. Okey, короче, kanalchaga like bosib. E, daraxt kerak emas ekan. Okey, obunachilar. Kanalchaga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar, obunachilar. Chunki biz oxirigacha emas. Любой payt endi 200 taga yoki 250 taga aniqamiz. Obunachilar, короче, hammaga rahmat, obunachilar. От души 100 ta qilib berdinglar. Ha, Rafi, 100 ta bo'ldingmi? Ha, житель, nima gap? Ha, yaxshi, rahmat. Ha, короче, tabriklayman. Ha, arzimaydi, rahmat deganim. Ha, arzimaydi, arzimaydi. Ha, sanga berish kerakmi? Albatta, albatta. Ma, короче, rahmat. Mana. Ma, ana yana bitta. Ha, okey, rahmat. Житель, mana buni olib qo'yaversam bo'laveradimi? Albatta, u hech kim kerak emas. Okey. Oy, sorry, sorry, obunachilar. Hozir, obunachilar, короче, ideya bor, o'shani qilaman hozir. Такой себе ideya. Вообще miyada kelmaydi o'sha narsa boru. Короче, okey. Okey, короче, kanalga like bosib, obuna qo'yinglar. Mana bu kerak. E, nima yurmayapti? What the fuck, mana bitta narsa bor ekan. Nima yurmayapti? Desam, nima yurmayotganini topdim. Короче, hammaga rahmat, obunachilar. Calma, calma, брат, calma. Yana bitta qilsak, keyin bundoq qilib. Endi okey. Okey. E, obuna baribir daraxt chopib ekanman. Daraxt chopib kelaman obunachilar. Ay, oyog'im. O, daraxt ham chopib keldim obunachilar. Mana bu yerdagilar chopilmadi-yu desanglar. O, mana ikkidan chopib keldim obunachilar. Mana nima desam bo'ladi? Uzoqdagilar, uzoqdagidan короче, o'zimizni what the adashib ketdim, adashib ketdim uzr по-братски. Okey, bo'ldi ana. Короче, hozir ko'rsa, what the fuck? Hozir o'zim borzim zo'r qilib qo'ymoqchiman obunachilar, короче. U otmi? What the fuck? Hozir ko'zinglar ko'rasizlar obunachilar. Zo'r qilib qo'ysa, zo'r qilib qo'yaman. Shunda ammo yasab olishim kerak hozir. Cho'p mashina hammasiga. Okey. Bundoq what the heck? Endi hammasini unga almashtirib olishim kerak. Hammasi yetib qolsa kerak menimcha. Okey. Okey, okey, okey. Hammasini olamiz по-братски. По-братски, пабр, пабр, PUBG. PUBG Mobile. What the fuck? Tez-tez bo'lishim kerak-ku. What the 2,5 mer aytgan joyga ham borib kelishim kerak. What the heck? Bo'ldi obunachilar. IQ katta IQ. To'xtanglar, bundoq what the adashib ketdim. Mana buni buzamiz. Okey, ana. Zo'r bo'ldi. What the okey bo'ldi. Endi bitta eshik yasasa so'raman keyinchalikka. Hozir ana mer aytgan joyga olib kelishim kerak. Mer lokatsiya tashlab pika, ana nima olay, pickaxe'imni. Tosh olib kelaman o'sha yerdan. Okey. Eshigimizni qulflab ketamiz, yo'q qulflamaymiz. Okey. Lokatsiya tashlab Okey. Mana bu yoqqa burilamiz. Mana yo'ldan ketyapti. Mana yo'l nimaga to'g'irlashmagan bilmadim. Lokatsiya bo'yicha mana shu yerdan ketarkanmiz. Ay ay, uf, блядь, oyog'im. What the f... Bitta nima yana turibdi hozir? Neto, neto, man kirmayman. Obunachilar, uzr vaqtinglarni olganim uchun. Man kirmayman, adashtirib qo'yma. Bu konmas ekan. Okey, короче. Ah, oyog'im, obunachilar. Yo, yo, what the fuck? Yo, what the heck? Qo'llanib. What the tosh qazib olish shunda ozgina mana shu kirkam so'nggi voy yetmaydi-yu bu. Mayli, mayli. Yo, obunachilar, bu yet Ha? Yo, obunachilar, uzr, uydagilar chaqirib qolishdi. Man what the fuck? What the heck? Bilmadim nimaga. I, an sandiqmi? Ha, mana bir holatdan nima bulardan nima qilasizlar? Qo'rqmayman, bilasizlar. Mana bu yoqqa olib tursak, mana ham bu yoqqa olib turamiz. Voy. Ah, uni hurmat qilib. Ah. И mana ba, ba. Bitta nima bo'lishi mumkin, obunachilar? Mana, короче, buni qo'yib qo'yib turamiz. Yo! Oh, what the fuck, obunachilar? Tez buzib olishimiz kerak. Tez prям. Okey, ketdik ana endi. Ketdi mana. Okey, eyforiya qilib yuboramiz. Okey, okey, bular qiziqmas endi menga. Ha, bor, boraman-da. Nima olib keldi, nima borgansizlar? Mer, короче, to'xtang, to'xtang, obunachilar. Isbot dalil uchunchi mana buni bittasini olib boramiz, bo'l. Hozir oling, oling, tez tez ol, tez tez ol, what the fuck. Yana okey, okey, okey. Hozir mer oldiga boramiz, короче. Nima bor? Nima topib olyapti? Allos, nima aldossan desalar, mana shularni topib oldim deyman. Man mer uylariga ham keldim, короче. Ya janob mer, короче, bu yerda ana mana bunaqa skeletlar bor ekan. Nima? Nima, nima, nima bu? Ha, bu wither, mana короче, mana bu wither yasaydi. Bu oddiy skeletga. What the fuck? Olib tasha, chillamasan. E, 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 What the, men uzr, uzr, men по-братски, по-братски. Ber menga. Ha, sandiqda pul bor. Ya, men man kerak emas, please. O'zimda pulim yetarli. Ha, yaxshi, yaxshi, yaxshi bo'lasan, Rafiya. Bo'pti, короче, bolachalarga layk bosib, obuna qo'yishsin. Okey, bo'pti, mer. Ha, bo'pti, bo'pti, sog' bo'l, salomat bo'l. Yo, bunachilar. What the heck? Bilmadim, уже bunaqa boy bo'lib ketish uchun nimani qilish kerak? Yo, bunachilar, bunaqa eshik ham yasab oldim. Hozir mana buni o'rnatib bo'lib, keyin sizlarga bitta narsa ko'rsatmoqchiman. Bitta ana chopib kelaman hozir. Voy, кирка m ham yo'q-ku. What the fuck? Короче, keyin keyingi safar to'g'irlab yuboraman, короче. Eng qizig'ini aytman, pullarni qaranglar, bunachilar. Bilmadim, endi bunchalik boyib ketish uchun yangi uy olamanchi. Mana buni вообще kerak emas, telefonim o'zim turibdi. Mana buni yeb olaman hozir, короче. Obunachilar, endi hammaga xayr deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana esa dasturxonga o'tirib yeb olishim kerak.